Akalar, yuzingizni ko'rsatmang, a? Yo'q. Qayerdan keldingiz? Kosonsoydan. Kosonsoydan kelishdi. Mana turk xo'rozimizni 200 dollarga olib ketishyapti. Xudo barakasini bersin. Rozimisiz axir? Baraka qilib qo'yaylik endi. Roziman, albatta. Rozi bo'ling, aka. Xohlasa chempion bo'lib yursin bu xo'roz. Xudo xohlasa. O'ta мощный. Nasib ekanda o'zimiz Namanganda Kosonsoyda qoldi. Akalar ham kelishgan, yuzlarini ko'rsatmayman. Ish qilyotgandim, mayda kelishyapti. Xo'roz yoqqan bo'lsa, baraka toping, aka. Rahmat, aka. Bitta layk bosib qo'yasizlar. O'rtoqlar, yeri chopyapman. Chiroyli qilib. Ha. Yapon tovuqlarni qaranglar. Mazza qilib chuvolchagini terib yeyishyapti. Bularga tayyor go'sht chiqdi mana. Mana turkman akamimiz. Bu kishi ham chuvalchangni yaxshi ko'rar ekan. Voy joningda, mana xo'roz, mana. Kunda qoldi, o'rtoqlar, kundamizni savdo qilishni bermadik, chunki yaxshi xo'roz bu. To'g'ri, yo'li bor, necha yo'li borlik qilyapti, lekin ba'zi bir xo'rozga qarab yo'li borlik qiladi, ba'zi bir xo'rozga yo'lini ishlatmaydi. Masalan, xo'roz qanday bo'lsa, o'sha xo'rozga moslab oladi o'zini. Aslida yo'li yo'q, zo'r yo'li. Bu tomondan, bu tomondan hamma yo'q zo'r. O'rtoqlar, xo'roz мощный, ishqiboz bu, boqadigan, boqsa arziydigan. Yirik makyondan qo'shib, aka men zotini olaman deydiganlarga mana прическа lari ham o'ta go'zal buni. Hali yoshda, bu endi chaqirib xo'roz bo'lyapti. Bu hali katta bo'ladi, xudo xohlasa. Pixi ham chiqmagan, mayski, maydan ham kichkina asli bor-ku bu. Joning sog' bugun. Hozir sotilgan qizil ukasi bu, hamtanasi. Kichkinagina jo'jacha, lekin yo'li zo'r. Hali bu o'zini yig'ib xo'roz bo'lsin, ko'rasizlar. Buni bekor siz ko'rdilaring Telegram kanalda. O'ta zo'r, xudo xohlasa. Ko'p xo'rozlar bor endi, ertaga video qilaman, ish qilyapman, ish ham qolib ketyapti, kech bo'lib ketyapti, xudo xohlasa ertaga to'liq bir обзор qilaman. Ertaga indinga bugun reklamalarimiz ham juda ko'p bo'ldi. Ko'rib maza qilasizlar, xudo xohlasa. Qisqa va chiroyli video uchun bitta like bosib qo'yasizlar, o'rtoqlar. Qo'ldan kelganicha endi tomoshaga ozmi ko'pmi buni yaqinlashtirib olingan variant Telegram kanalda bor, ko'p bor. Ko'pgina videolar bor, ko'rgansizlar. Xo'roz 3,5 kilo kelsak kerak, 4 kilo chiqib chiqmaydi, lekin xudo xohlasa 4,5 kiloda o'ynayveradi. Bu вообще ranglari ham chiroyli xo'rozda asli. Mana endi akasi ketdi. Bu yayraveradi bu.